Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlarimiz. Bugun Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha 3-aprel kuni 18:00 dagi reysimiz yo'lovchilarimiz hammaliga joylashib bo'lishdi. Endi yo'lovchilardan ozgina suhbat olib boramiz. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Xo'p, Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha bizning avtobusimizdan oldindan foydalanganmisiz? Foydalanganman. Demak, avtobuslarimiz sharoiti sizga ma'qulmi? Bilet narxini qanchaga oldingiz? 860. 865 ming so'mga. Agar qanaqadir fikringiz bo'lsa, izohlaringiz bo'lsa, shu yurtdoshlarimizga aytib o'tsangiz. Yaxshi sharoitlari ma'qul. Kelsa bo'ladi, yursa. Yo'lda qiynalmaysizmi? Qiynalmaganman. Yo'lda qiynalmaysiz. Nechinchi marta bu avtobusimizga chiqishingiz? Ikkinchi marta. Ikkinchi marta. Rahmat, yo'llaringiz bexatar bo'lsin. Mana ko'rib turibsizlar. Bizda ijtimoiy tarmoqlarda YouTube hamda Instagram sahifalarimizda ko'p negativ fikrlar. Opamiz bizning avtobusimizdan oldindan foydalangani, yana bizning avtobusimizga ketyaptilar. Sizlar ham tanlovda adashmanglar. Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha faqat UzAvtoTrans yo'nalishlari bilan yo'lingizni bexatar davom ettiring. Bo'ldi, meni qo'yinglar, men ketay.